Karajatsı boyunca kısaca kullanmaktan sıradan. Soğuk Buxoro tekstil kombinatı negizidagi qozon xona sifatida 1979 yilda Avoyda tashkil bo'lib, o'sha davrda O'zbekiston energetika vazirligi tarkibida Buxoro Prom-Teplosет tashkilot sifatida qayta tuzilgan. Va 1998 yilda shu tizimda birinchi tashkilot sifatida xususiylashtirilgan. Barcha aksiyalari realizatsiya qilingan. Bugungi kunda aksiyadorlik jamiyati sifatida faoliyatini amalga oshiryapti. Jamiyatimizda 7 ta qozon qozonlari mavjud edi. 295 litrli suv quvvatli. Ko'par uylar sonida 200 ta xizmat ko'rsatiladigan 11.200 ta xonadon, ijtimoiy suv obyektlari 32 ta. Loyiha doirasida yangidan o'rnatilgan puli 100 megawatt suv isitish qozonlari o'rnatildi. Issiqlik tarmoqlari uzunligi 48 kilometr va boshqa turdagi iste'molchilar 45 tadan iborat. Ko'radigan bo'lsak, umumiy xarajatlarning issiqlik energiyasi ishlab chiqarishning xarajatlarning 80%ni uch turdagi energiya resursi tashkil etgan. Bu 60%ni tabiiy gaz, 11%ni elektr energiya va 9%ni ichimlik suvi. Qolgan 20% bu barcha soliqlar, oylik maoshlar, boshqa turdagi xarajatlar tashkil etgan. Ikkinchi ochiq tizimning asosiy kamchiliklaridan biri bu yo'qotishlarning ko'pligi. Ishlab chiqarilgan issiqlik energiyasining 30%gacha yetkazib berish jarayonida va iste'mol qilish jarayonida yo'qotiladi. Bu albatta ham resurslardan noqulay foydalanish ham jamiyatning katta zararlariga olib keladi. Shu bilan birga yetkazib berish jarayonida yuqori bosimdagi issiqlik yetkazib berish natijasida kommunikatsiyalar, issiqlik tarmoqlari va donlardagi ichki tizimda ekspluatatsiya muddati qisqaradi. Asosiy vazifasi shundan iboratki, kerakli miqdordagi tarmoqdan issiqlikni olib, iste'molchilarga bir maromda yetkazib berish vazifasini bajargan. Nasos vazifasini bajargan. Mana shu elevatorlarning hozirgi kunda bo'lmaganligi sababli mana ko'rsatib turibmiz. Masalan, me'yor bo'yicha birinchi donlar olish kerak 5 litr kub soatda issiqcha olsa 8 litr kubgacha bo'lyapti. Normaldan ortiq bo'lyapti. Oxirgi donlarda shuning natijasida issiq suv yetib borishi hajmi kamayadi. Masalan, norma bo'yicha 5 litr kub soat bo'lishi kerak bo'lsa, 4 litr kub soat bo'ladi. Shuning natijasida oxirgi nuqtalarda joylashgan uylarda bosim bir maromda bo'lmaydi. Suv hajmi kamayganligi natijasida hamma podyezdlarda, hamma kvartiralarda bir xil miqdordagi issiqlik yetkazib bo'lmaydi va shikoyatlar boshlanadi. Eng katta muammo sivlar boshlanadi. Keyin o'sha stoyaklardan kanalizatsiyaga yo'naltirilib, o'shanga issiqlik qilinadi va ko'pincha yo'qotishlar bo'ladi. Mana shu bilan e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Mana shu sivlar masalasi. Norma bo'yicha biz tarmoqni doimiy to'ldirib turamiz issiq suv bilan. Chunki bizning issiq suv har bir iste'molchining uyigacha, pul batareyasi va jo'mragigacha yetib boradi. Ko'pincha shu oqibatida biz tarmoqlarni doimiy to'ldirib turishimiz kerak. Issiqlik punktlari o'rnatildi. Bundan 211tasi ko'pqavatli uylarning tashkili kamidagi barobarga kamaytiriladi. Tarmoq suvlari o'rnatib qozonxonada va individual issiqlik punktlarida tashqi havo haroratiga qarab avtomatik boshqariladi. Bu inson faktori bo'lmaydi, avtomatik boshqariladi. Shuning natijasida obyektning o'zidagi, iste'molchining o'zidagi issiqlik energiyasiga xarajatda qanday foyda yetadi. Energiyasini tarmoqqa uzatish uchun sarflanadigan elektr energiyasi 20-40%gacha hisoblanadi. Ko'pqavatli uylarning ichki isitish tizimi ekspluatatsiya muddatiga qurilmalar ishlatilgan. İzolyatsiyasi, asbestniki, hozirgi kunda ishlayotgan eng o'rta rusumli bu qozonlari, bu foydali ish koeffitsiyenti 75% bo'lsa, o'rnatilgan tabiiy gaz 6 million 400 ming kub, bu 9 milliard 600 million so'm tashkil qiladi. Что можно сделать там в следующем проекте? Группа реализации проекта точно знает, что в следующем проекте они будут.
qozonxona binosi jahon banki ishtirokidagi energiya samaradorligini oshirish va markazlashgan issiqlik tizimini modernizatsiyalash loyihasi doirasida qozonxonamiz yangilandi, qozon qurildi. Kirib kelganimizda suvni yumshatish filtr uskunalari turibdi. Natriy kationit, zeranit moddalari bilan suvni yumshatadi va ikkinchi bosqich deaeratsiya uskunalariga suv yuboriladi. Deaeratsiya uskunalari bu vakuum dearatori hisoblanadi. Vakuum dearatorlari oddiy atmosfera dearatoridan farqi shundaki, bunda atmosfera havosiga par tashlamalar bekor bo'lmaydi. Buni hisobidan biz bir yilda 40 ming kubga yaqin ichimlik suvi va shuncha 40 ming tonna bum ekonom qilamiz. Bu yerda deaeratsiya jarayoni asosan quvurlarning ichidagi korroziya holatlarini oldini olish uchun mo'ljallangan. Deaeratsiya bo'lgandan keyin suvimiz keladi suv isitish qozonlariga. Suv isitish qozonlari 4 tonna hozircha laborator rusumli 19-20 megawatt tarbiyalar ishlab chiqaradi. Kengaygan